Banda vafot etdi. Qabrga qo'yishdi. Qabrida qolgan birinchi kecha. Qabrga qo'yishdi, odamlar ketishdi. Bir kun boshimizda bor shu. Shab, shab, shab turpoq tashayotgan eshitib yotadi. Hammamiz boshimizda bor. Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, seni qoldirib ketishdi. Bu mayitni uyda birinchi kun mahzunlik, qayg'u, yig'i. 2 kun o'tgandan keyin sal esdan chiqishni boshlaydi. Bir hafta o'tgandan keyin bu mayitni odamlar sekin-sekin unutib, hamma o'zini ishi bilan ovora bo'lib ketadi. Bir oydan keyin boyagidek o'yin-kulgi, valima, sayohat, mayit qabrda qolib ketdi." Alloh taolo aytayapti: "Ey bandam, seni qoldirib o'zlari ketishdi. Tuproqqa berishdi. Agar sen bilan qolganda ham senga ularning foydasi tegmas edi. Endi sen uchun mendan boshqa hech kim yo'q. Endi sen uchun mendan boshqa hech kim yo'q. Men esa hech qachon o'lmaydigan al-haydirman."